bismillahir rohmonir rohim hayya natakallam billug'atil arabiya kitobi asosida tayyorlanayotgan navbatdagi -e, bir yuz birinchi darsimiz o'n birdan um o'n to'qqizgacha bo'lgan sanoq sonlar bilan bugun tanishamiz o'n birdan to'qson to'qqizgacha bo'lgan sanoq sonlar murakkab sanoq sonlar guruhiga kiradi ular tarkibida birinchi o'nlik ichidagi birdan to'qqizgacha bo'lgan sanoq sonlar va o'nlik bo'laklar bo'ladi bu guruh sanoq sonlari o'z navbatida o'n birdan o'n to'qqizgacha va yigirma birdan to'qson to'qqizgacha bo'lgan sanoq sonlari turlariga bo'linadi e, bugun o'n birdan o'n to'qqizgacha bo'lgan sanoq sonlar bilan tanishamiz o'n birdan o'n to'qqizgacha bo'lgan sanoq sonlarda avval birlik keyin o'nlik sanoq son kelib ular o'zaro birikma tuzadi bu uh, birikmada ikki bo'lak ham fathali bo'ladi arab tilida uh, fathaga mabniy bo'ladi uh, deyiladi erobda o'zgarmaydi faqatgina o'n ikki sonidagi ikki sanoq soni erobda o'zgaradiho oh. 11dan uh, 99gacha bo'lgan sanoq sonlarning madudi har doim nakra ya'ni tanvinli mufrad bir uh, birlik songa teskari jinsda keladi buni misollarda ko'rib o'tamiz faqatgina 1 va 2 sonlari o'nliklar bilan birga kelganda madud bilan jinsda muvofiq bo'ladi Uh, masalan o'n bitta de kitob demoqchimiz ahada ashara kitaban muzakkar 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 uchalasi ham isna ashara kitaban uh, bu yerda ham uchalasi ham muzakkar endi o'n bir bilan o'n ikkini muannasda ko'ramiz uh, sayyaro moshina muannas edi ihda asharota sayyaratan uchalasi ham ya'ni birlik o'nlik va ularning tamyizi uh, muannasda turibdi ifnata asharota sayyarotanda ham xuddi shunday ana endi o'n uchta kitob demoqchimiz bu yerda kitob muzakkar bo'lganligi uchun birlik sanoq sonni muannas qilib keltiramiz va o'nlik bilan Uh, kitob muzakkarda turadi kitaban uh, kitaban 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 endi muannasda e'tibor beramiz o'n uh, uchta moshina demoqchimiz sayyaro muannas bo'lganligi uchun salasa qilib uh, birligini Uh, muzakkarda qo'yamiz va o'nligini muannasda qo'yamiz uh, arba asharota sayyaratan samaniya asharota sayyaratan tisa asharota sayyarotan eslab qolish oson bo'lishi uchun demak yonidagi bilan uh, muvofiq keladi va uzoqdagi bilan teskari bo'ladi deb eslab qolsak ham yaxshi bo'ladi yigirmadan to'qsongacha bo'lgan o'nliklar e, yigirmadan to'qsongacha bo'lgan o'nliklar uchdan to'qqizgacha bo'lgan sanoq sonlarni oxiriga vov va nun harflarni e, qo'shish bilan yasaladi shulardan yigirma soni o'zgacharoq talaffuz qilinuvchi o'n sonidan yasalgan bu o'nliklar muzakkar va muannas uchun ham bir xil ishlatiladi va erobda o'zgaradi masalan masalanyaan muzakkar bo'lsa ham muannas bo'lsa ham demak raf holatda bosh kelishikda nun bo'ladi qaratqich va tushum kelishigida nasb jar holatda hria bo'ladi arbayarta demak e, muzakkar muannaslikni o'nliklarda ahamiyati yo'q arab tilida de o'nlik deganda demak yigirmadan boshlanadi chunki o'n sonini biz uchdan o'ngacha bo'lgan sanoq sonlarda o'rganib ketgan edik uning qoidasi boshqacha شكرا لكم لحسن اهتمامكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته